Muroddjon Ahmadalievni jangi boshlanish vaqti va translyatsiya vaqti aniq bo'ldi. Ey, assalomu alaykum, Shumbola TV kanalining akava ukalari. Siz Shumbola TV kanalidasiz. Agarda kanalimizga birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Ertaga, ya'ni 20-noyabr kuni Muroddjon Ahmadalyev navbatdagi jangini o'tkazadi. U o'ziga tegishli WBA va IBF kamarini chililik Hosse Velaskesdan himoya qiladi. Ushbu jang Sport TV kanali orqali jonli efirda namoyish etiladi. Bahs Toshkent vaqti bilan taxminan erta tong soat 6:00 dan so'ng boshlanishi kutilmoqda. Aziz va qadrli obunachilar, agarda sizda televizorda ko'rish imkoniyati mavjud bo'lmasa, ekraningizda ko'rib turgan Telegram manzili orqali o'tib Muroddjon Ahmadalyevni jangini jonli efirda tomosha qilish imkoniyatiga egasizlar. Ha, aytgancha do'stlar, Muroddjon Ahmadalyevni jangidan mo'maygina pul ishlab olishni xohlaysizmi? Qanday deysizmi? Buni yo'li juda ham oson. Kommentariyada omad silkasini qoldiraman, o'tib o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Aziz va qadrli obunachilar, nima bo'lganda ham Muroddjon Ahmadalyevga omad tilagan holda biz videorolikimizni yakunlasak, agarda sizga videorolikimiz ma'qul kelgan bo'lsa, like bilan baholab o'ting. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Parvis? Akmal? Qanaysan, yaxshimi? Yaxshimisan, nima qilyapsan o'rtoq? Bankga pul keldi, shunga ochiqga turibman. Undan ko'ra Tespaydan yuborsalar bo'lmaydimi ochiqga turmaysan? Tespay nima u? Tespay bu Rossiyadan turib O'zbekistonda Uzkartiga, Humo kartasiga, internet provayderlarga, telefonlarga davlat kursida bepoyiz, bez komissiya pul yuborish mumkin, chora. Tespayni qayerdan olsa bo'ladi? Play Market yoki App Store'ga kirib, Tespay programmasini skachab olish kerak bo'ladi. Zo'r-ku? Ha, yana jo'ra, Tespayda hozir aksiya ketyapti. Rossiyadan turib O'zbekistonda Uzcard yoki Humo kartasiga 500 ming so'mdan ko'p pul yuborsa, yana 500 ming so'm yutib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Sizlar ham sinab ko'ring. Play Market va App Store'dan Tespay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring.